71 yilligiga atab yozgan she'rimni aytib bermoqchiman. Shoir yuragi. Bir yurak bor edi, xalqda yuragi. So'zlarida jo'shqin tuproq isi bor, har misrasi vatan bo'lib turardi. Hamsa o'tga tushadi, bir sado jahon bo'lib, tarannum tog'lar oshdi. Bu asarda o'sha yetim qolgan Ismoilning hayoti ketadi va qo'shni Fotima bo'ladi. O'g'il ona Ismoilga juda sen ochilding ko'ngil bog'imda, shunda ko'zim ko'rdi bahorni, shunda qalbimdan bu ayol bunchalar chiroyli, go'yo ko'kdan tushganday gilar. Bu ayol bunchalar chiroyli, boqsang azob, boqmasang gumon. Yo'q o'zim yagonam deyman, to'g'ri yurak ko'rshonam deyman, o'zing meni ulug'lardan ulug'imsan. Yuzing bosib yuzimga, singlim dema odamni, ulug'imsan vatani, o'zingsan. Katta rahmat ishtirokchilariga, ma'muriyati nomidan tibbiyot bo'limiga, sizga va tibbiyot maktab jamoasiga